Assalomu alaykum, xush kelibsiz Bozor va biznes kanaliga. Mana bugun So'g'd viloyati Spitamen nohiyasidagi eng katta darvoza chiqaradigan sexga keldik. Mana bu yerda shu akamiz shunday darvozalarni yasab chiqarar ekanlar. Bularni Mana kvadrati bu yerda 1000 hozir klient kelgan. Klient омадаги, mana нигоҳ кунед, ичхели дарвоза ҳастай. Хеле хушрӯя, хеле бақувват сохтагиай. Спитамен ноҳияда якта ҳамин аку хеле бақувват, хушрӯ месозад. Ки дам хеле дарвозаҳо дар кор бошад, ака номероша мемонам. Ассалому alaykum. Assalomu alaykum, akajon, keling, aka. Mana darvozalar, aka, bu yerga fason bular ham. Mana bular Haiti. Haiti. Ikki qavat, ha. Ikki qavat. Нержавейка si ham yuqorida emas, bu qalinda bo'lgan. O'sha razmeriga qilib, yasab, nima qilib beramiz. Mana bunisi ham mana 3 metr eniga, 3,5 metr bo'yiga, balandligi. 3 метр дароз барш, дароз 3,5, барш 3 метр будааст. Хеле нигоҳ кунед, чӣ хеле дарвозаҳо хеле бақувват, хушрӯ сохтагиай. Ҳами Спитамен ноҳияда як танами ака хушрӯ данда месозад ҳамаш. Bu ham yangi fason. Yaxshi bu ham. Mana ребро urilgan. Ichi ham утеплить bo'lgan bularni. Keyin mana narigi taraflarda ham bor. Бо уҷо мегузарем, уҷода ҳам бо дарвозаҳо ҳаста. Иҷа дарвозаҳое ки Kel, akajon. Ассалому alaykum, бо иҷадем ай шумо. Mana, akajon, bu ham yangi. Hozir buni sotdik, mana shuni. Эй, дарвозаро фурӯхтай, ҳозир ҳамон клиентҳо омадай, гирифтай ҳамон дарвозаро. Klientga shu ma'qul bo'ldi bu. Buni endi sotdik, xudo xohlasa o'rniga yana bitta yangisidan qo'yiladi inshaalloh. Bu ham mana ребро li, bu ham yangi fason. Bularniki usti mana решётка qilib ber deydigan bo'lsa, mana bu решётка li. Fasoni нав будааст ҳанами. Fasoni нав. Mana bu darvoza, bu ham богатый. Ҳа, дарвозаи ин дарвозаи богатый, ана барои пулдору анам хел дарвозаро хонадамонӣ. Утеплить bo'lgan, zamonlari original. Mana bu uch qavatli, bu endi eng shkaf, eng baquvvat darvozasi. Ин дарвозаи бақувват се қавата будааст, анами хеле вазмина, калонша бинед, хонадамонӣ. Bu ham замок, hamma narsasi bor. Obora, установка hammasi ichida. Ҳа, установка si ichida, установка si ҳамон дурнушта мешавад, аммо Краска lari ham moshina краска si. Qayli краска emas. Краска и мошина задаги, хеле хушрӯ, ҳамун роста торик дастодаги, барои ҳамун камтар хира баромадаистай. Агар берун дамонӣ, хеле хушрӯ мешавад. Нигоҳ кунед, иҷа инҷо суи оби тилло мондагана, нигоҳ кунед, хеле хушрӯ, пеш нигоҳ кунед, хушрӯ. Мана иҷаям дарвозаи ҳамин акко будааст. Keling, akajon. Нигоҳ кунед. Eng zo'r zo'rlari. Ана дарвозаи зӯр зӯр анам инҷаям. Ham, aka. Ha, bu ham Samarqand fason. Chekkalarini qilganimiz yo'q. Chekkalarini qilsak, уже bu yoqqa sig'maydi. Bu uchga uchi bu. Се ба се будааст анами дарвоза. Bundan ham Matchoga, Dushanbega ko'p ketyapti mana shu darvozadan ham. Ha, bu уже ikkinchi variant. Bular sal eskiroq fason. Ҳа, камтар кӯҳнатар фасон, ҳа. 5 yil, 6 yilga oldingi fasonlar bular. Hozir bundan ham talabot ko'proq. Bu ham лист 2,5, materiallari yaxshi. Материал ғафс Ikki будааст. Ҳа, материал дуюним будааст анами дарвоза, материал хеле бақуввата. Bu ham yangi fason, mana bu ham. Фасони нав. Bular bari bir qavatlik. Ikki qavatlik emas. Bular bir qavat. Ин як қавата будааст. Agar- Номери акко, номеринgiz mana shu. Ha, mana shu nomer maniki. Aloqaga chiqa olasizlar. Buni agar заказ qilsa, утеплить qilib, buni ham ikki qavat qilib berishimiz mumkin. Ҳа, заказ га қараб. Ha, заказ. Хеле заказ кунӣ, анам хеле дарвоза сохта метиҳад акко. Пони сехошам ҳаста, насиб боша, сехошам снимать мекунем. Hozir u nariga rang коричневый bo'lsa, ha, bu mana bir xil urilgan, мокрый asfalt. Ҳа, мокрый асфалт. Хушрӯ ди дарвоза хела. Mana bunisi Haytek, mana. Haytek. Ҳа, дарвозаи Haytek. Mana 3,5ga 3,5 tushgan, qanday chiroyli chiqqan. Bu tepasi mana решётка li bo'lgan. Шумоизоляция шудага я. Ha, du qavatli. Du qavatda. Шумоизоляция shudagi. Дастоша бинед, хеле богат нестудаги, хонада они хеле хушрӯ мешавад. Darvoza degani mana bu, mana. Ҳа. Undan ham qilib qo'ygan mana. Bu ham 3D. 3D darvoza. Ha. Bu ham yangi fason bu. Fasoni navni. Mana Hayetikni qaymoq rangi oq. Kimlar oq deydi, mana oqda ham qilib qo'yganmiz. Rangi qaymoq буда, хайтек darvoza. Mana хеле хушрӯй, сафед ай, сафед или дуқавата. Хайтик дарвоза. Rangi ikki qavatli bu ham. Ha. Дуқавата будааст. 4 metrga 3,5 metr. 4 ба 3,5 будааст. 3,5ga 4 metr. Mana kimga yana eski darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa, mana eski darvozaga ham. Ha, eski darvozalar ham bormi? Ha, mana bu yoqda eski darvozalar ham. Mana eski darvozalar, mana kimga kerak bo'lsa, mana shunday eski darvozalar ham bor ekan. Eski darvozalarni ham Bular ham sotilar ekan. sotiladi. Mana shu yerda hamma darvoza sotiladi. Mana darvoza kuni ham будааст, кида даркор боша, ҳамин darvoza kuni ham фурӯхта мешавад. Sexda ham bor, sexlarni ham tashlaveramiz. Ha, sexda ham bor ekan. Nasib qilsa sexda ham videoga olib tashlaymiz. Ko'rib baho berasizlar.